ausis Jonaš. Elektr toki. Insoniyat tarixidagi eng buyuk kashfiyotlardan biri. Bugun butun yer yuzi elektr energiyasi bilan ishlaydigan chiroqlar bilan yoritilgan. Mana shu buyuk kashfiyotning fanga ma'lum bo'lishi ham 14 asr muqaddam Qur'oni Karimda bashorat qilingan ekan. Alloh osmonlar va yerning nuridir. U zot nurining mo'min banda qalbidagi misoli xuddi bir tokcha. Uning ustida bir chiroq. Bu chiroq bir shisha ichida, u shisha go'yo bir dur yulduzga o'xshaydi. U chiroq na sharqiy va na g'arbiy bo'lmagan. Muborak zaytun daraxtining moyidan yoqilur. Uning moyi tiniq musaffoligidan, garchi unga olov tegmasa-da, atrofni yoritib yuborgudek. Nur surasi 35-chi oyat. Mazkur oyati karimada olov tegmasa-da atrofni yoritib yuborgudek modda zikr qilingan. Bu ibora bilan elektr chirog'ining tuzilishida ajib bir o'xshashlik bor. Elektr chiroqlar shisha ichida bo'ladi va aynan oyati karimada aytilganidek yulduzdek porlab atrofga nur taratib turadi. Oyatda aytilganidek ushbu yoqilg'i modda na sharqiy va na g'arbiy emas. Fikri ojizimizcha bu modda biror muayyan jism emas. Elektr chiroqning yonishi uchun kerak bo'lgan energiya ham jism yoki modda emas. Buning ustiga u oyatdagi kabi o'ziga xos tarzda yonadi. Ya'ni alangalanmay turib, kuchli yorug'lik taratadi. Mana shu o'xshashliklar Qur'oni Karimda elektr energiyasi yordamida yorug'lik manbai kashf qilinishi, bashorat qilingan degan xulosa chiqarishimizga asos bo'ladi. Ammo asl haqiqat faqat Parvardigori olamning o'zigagina ayondir.